Salom, do'stlar. Bugun hammani yoqtirgan o'yinim Minecraft o'ynaymiz. Meni uyim juda ham eskirib ketgan. Voy, creeper. Yo'q, eshikda. Shuni ta'mirlashim kerak sizlarga tashqaridan ko'rsatmoqchi edim uyimni. Umid qilamanki, creeper bu yerda portlamaydi. Va portlamadi. Endi buni tezroq yangilash kerak. Oppa, mana bu narsalar menga kerak bo'ladi. Oppa. Buni bu yerga qo'yib qo'ysak ham. Oppa, bo'ldi. Endi esa uyni ta'mirlaymiz. Mana, do'stlar, uyimni kitoblarni hammasini sindirib tashladik. Endi bularni o'rnatamiz. O'rnini qo'yamiz, chunki ko'pga pulim yetmadi. Oppa, bularni sindirib bu yerga qo'yamiz. Aylanmachoq zo'r bo'ldi. Mana, do'stlar, endi ortiqchasini sandiqqa solib qo'yamiz. Mana bularni ham. Ey, Ordi. Ha? Qishloqqa nima? Sen bizga hujum qiladigan yalmog'iz kampirlarni yuta olasanmi? Qayerga ketyapsan, qishloqqa? Qanaqa yalmog'iz kampir? Ular judayam kuchli. Senga qurol aslahalar beraman. Bo'pti, qishloq, bo'pti. Nimaga o'q qilyapsan? Qurol aslahalar beraman deding-ku. Uzoqda bitta uy bor. A, bu qishloq uxlab qolganga. Shunda borib aslahalar olib yutib kel qishlog'iga. Xo'p, mayli, qutqarasanmi? To'g'rimi? Ant qutqarasan-ku sen, ha? Qutqaraman. Qutqaravermayman. Короче, o'tiraveramiz senga o'rmonga. Ha, qishloqqa uxlama, mayli. Qayerligini aytdi-ku. Endi u aytgan manzilga boramiz. Tani do'stlarda. Qani govimiz? Ey, galim aka. Yomg'ir ham yomon yog'ibdi. Uni uyini men bilaman. O'sha uyimga bor dedi menimcha. Mana uning uyi, mana bu katta uy uniki. Voy, voy, bu yerda katta jang bo'lyapti-ku. Iye, iye, uni o'g'li-ku. Siz artefaktmisiz? Ha, o'sha menman. O'yladim uxlabdi. Ha, mayli do'stlar, ertalab qilamiz. Mana ertalab ham bo'ldi. Ha, ben o'sha artefaktmisiz? Ha, men o'sha artefaktman. Ey, gapir. Ha, dadam sizga qurollar oldi. Achib ketgandi. Mana bu sandiqni ochsangiz qurollar bor. Bu juda zo'r qurollar bo'lib, uni maza qilib ishlatasiz. U to'g'rimizdagi o'rmonga turadi. Ha, bo'ldi, qishloq, bo'ldi. Sizga rahmat qutqarayotganingiz uchun. Bizni bo'lmasa zaharlab o'ldirardi. Hop, qishloq, hop. Vaha! Bu juda ham ko'p. Ё-моё. Bu porter ramkalari. Kamonlar bo'lamiz. Hoppa. Hoppa. Endi men uyimga qaytaman. Men esa uyimga qaytib keldim. Hoppa, meni bitta narsam bu. Ha, aytgancha qishloqqamanki, men uyimizga borib keldim. Juda yaxshi. Qurollarni olibsan, endi hujumga tayyorlan. Hop. Buncha kuchli bu qurollar. Mana bitta meni narsalarim. Nima dedi? Nima bunaqa bloklar? Ha, mana ekanki mana aslahalar. Bu nima cheksiz aslahalar shuncha kuchsizmi? Oppa, ana. Qani unda ko'p. Top do'stlar. Chunki bu yerda menga cheksizlik olmalar va qurollarim bor. Oppa, kelamiz. Endi esa ketdik. To'xtanglar. Yam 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 yam. Aslahalarni kiyamiz endi. Oppa, oppa, mana man endi yengilmas Terminator. Bam. Shaxsan men. Qani unda go. U aytgan manzilga. Qaranglar, qancha kuchli. Hoppa, urolmay qoldi. Tegmay qoldi zarban. Hoppa. Bu cheksizlik domla. Mana domla aytgan anavi yalmog'iz kampirlar. Это redstone ustida. Ha. Zaharlamay o'ldirdi. Iblis sakra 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 hammangni qo'yaman. Qishloqlar uchun to'xtaydi. Buni oxirigacha yemadim-ku. Bu yerda nima qilamiz endi? Hech bola yo'q. Cheksizlik. Qani yana yalmog'iz kampir yuribdi. Ham judayam qo'rqamiz. Shu bu yer qayer? To'xtanglar, bu yer. Voy, yalmog'iz kampirlar. Voy, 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 hammasi qo'rqdim. Creeperni ham qo'rqamiz, kelinglar do'stlar. Ha, o'ldim. Hammani o'ldiraman. O'yaman, o'yaman. O'rlar makon. Daraxtlarni sindiradi. Yo'q. Qachyapman. Bu nima uchun o'zi? Bu nima uchun? Kirkani ham bir ko'raylik. Qo'shda do'stlar. To'xtaylik. Hoppa, endi kirka. Bu bilan kelinglar, olmos topamiz. Olmosni ham to'lasini topamiz. O, temir topdik. Olmoslar kattasizlar. Buradan endi chiqaman. Man yana chiqib oldim mana. Qishloqni ham ba'zi topib keldim. Hoppa, bir ikkita o'ldirdim. Просто bam uchun molni ham o'ldirdim. Lekin men galim o'ldirganimni videoga olmoqchi edim bolta bilan chopib. Lekin qarasam bitta tugmani bosish esimdan chiqib ketibdi-ku. Pauza bo'lib qolibdi videomiz. Mayli, endi olib. Shuncha qilgan harakat olgan videolarim hammasi chippakka chiqdi. Shuncha topib chiqqanlarim, men bu la'nati bloglarni olib inventarni to'lib ketgan hammasi yozyapman man-ku. Hamma videomiz bo'lmasligi uchun like bosib qo'ying. Axlatxona. Axlatxonani zo'r axlatxona qiling. Bum bum bang bum bum bang bang bang. Mayli, sizlar tushuninglar nima chuqurga tushmadi. Bum bang bing bing bum bang bum bum bing bang bum bum bing bing bang bum bing bang bum bing bang bum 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 bing bing bang bum bum bum. Ana shuni toporni yo'q qildim. Ya'ni просто sizlarga ko'rsatmoqchi. Yo'q. Oy. Yurtlarimni baribir taqvo galim bilan birga bir chiqib qo'yguncha endi esa dan buni urdim ham o'zi o'lishini bilmas edi deb qo'shiq aytib yuboramiz. Men bilan o'ynashmang. Nima qo'yan? Bang bang bung bang bing. Bang bang bung bang bing. Bang bang. Kim bilmasa, mani ismim Qaychi. Hamma narsam qaychi. Men legendaman-da, legenda qaychisiman. Men oxiriga tushgim kelyapti bu yerda. Qo'lim chiqib qolar balkim. To'g'rimi, do'stlar? Короче, videoni shu joyida hozir to'xtatamiz. Ya'ni bu videodan oldinroq chiqadigan video bu. Har xil toporlarni yasash video chiqaraman. Ya'ni topor emas, endi faqat har xil molotoklar, bir nimalar, zo'r-zo'r qurollarni yasab, shunaqa mod bilan Minecraft o'ynaymiz. U ham yarim soatli video bo'ldi, lekin Menimcha qiziq bo'ladi. Chunki hamma narsa qiziq. Bu mod esa juda qiziq. Hali Skibidi tualet haqida yangi video olishim kerak. Montajni boshlayapman. Men Ronaldoman. Skeletman. Keyin videoni tugatishdan oldin mob o'ldirmoqchiman. To'g'ri, qahramonlik qilmoqchiman. Nima bo'lsa nima bu? Yo'q, 14-daraja. Hozir 15 bo'lib qoladi. Men bilan olsak, ya yetmadi 15gacha. Hammasini galim xalq turib, 15-daraja bo'ldi. Videoni kim bilmasa, boshida 10-daraja edi. Endi esa 15. Men o'zimni uyimga qaytaman. Hali qishloqqa aytmadim men maxluqlarni o'ldirganimni. Bu yerdan shuncha yo'l chaqib qo'yganman просто. Mana mening jonon uyim. Qaytdim. Qishloqqa. Ey, tur, qishloqqa. Qishloqqa. Ey, qishloqqa. Ey, qishloqqa. Sen aytgan yomon kampirlarni o'ldirdim. Bo'ldimi? Ha, Andi, bo'ldi. Havasini talabsan-ku. Bo'pti, qishloqqa. Sizlar videomiz tugadi. Hammaga xayr.